Mo'g'ul balosidan batamom qutulish vaqti kelmadimikan? Urush davom etmoqda. Shunga yarasha tadbir ko'raylik. Asir tushgan har bir mo'g'ul bu gulxanning o'tini bo'ladi. Gurganch yonadi. Jaloliddin yonadi. G'alabamiz muborak bo'lsin. Amin. O'n bu zaferni de o'ziniki bilib, olamga jar soladi Jaloliddin. Siz u yerda dushman bilan kurashar ekansiz, biz bu yerda xoinlar bilan kurashdik. Meni zaharlagan kim bo'lgani ma'lum bo'ldi. Zaharlagan Qutlibek ekan. Mendirman Jaloliddin. İkinci mavsum. O'tkazib yubormang. Chingiz yoqon olovlovlab bormoqda. Nomi qo'shinidan oldin yuraklarga dahshat solayotir. U solgan qo'rquvni yuraklardan daf etmoq uchun hujumga o'tish tarafdoriman. Bu arslonni ovlay olsang, o'sha qalaga sen egalik qilasan. Xorazm yurtida farzandlar vatan uchun ulug'aytiriladi. Vaqt soati kelganda unga xizmat qilsin deya.